Narx navo. Suronni o'tkazmoqdamiz. Ayting-chi mana shahrimizdagi hojatxonalar narxlari sizni hozirgi vaqtda qoniqtiryaptimi? Agar rahmat bermadim, hojatxona hech kirgan. Assalomu alaykum, maqsimiz aka, 1 minut vaqtingiz bo'lsa mayli, 1 minut to'xtang. Nima bo'lgan? Ya odamlarga? To'xtang, 1 minutki to'xtang, yomon. To'xtang. Oy va! Ya to'xtang, 1 minutki suronni o'tkazyapmiz. Javob bering, ketasiz keyin. Qanaqa so'rovnoma? Shahrimizdagi hojatxonalar narxlari sizni qoniqtiryaptimi? Vay, nega unaqa qildingiz? Nega qimmat deb aytdingiz? Endi sizni hamma taniydi. Endi sizni hech kim hojatxonasiga qo'ymaydi. Qo'ymaydi hech kim. Bolam. Men ko'chada hojatxonaga kirmayman, bildingmi? Men uyimdagi hojatxonaga kiraman. A buncha qo'rqasiz-ku, amaki. A qaysi zamonda yashayapsiz o'zi?